Assalomu alaykum. Aziz vatandoshlar. Hammani ko'rib turgan uzoq yaqindagi yurtdoshlarimiz. Bugun yana shu pandemiya tufayli musofirda qiynalib yurgan yurtdoshlarimiz, ishsiz qolgan onaxonlarimiz va ularning farzandlariga yordam qilamiz. Demak, juda ko'pchilikka rahmat deb qo'ymoqchiman, chunki YouTube'ga chiqormay, ko'pchilikka ham yordam qilyapmiz. Yurtdoshlarimiz o'zlari yozishyapti. Agar menga nomer tashlab bering biriktasini, keyin men o'zim borib yordam qilaman. Shunaqangi insonni o'zi ko'rsatmoqchiman, do'stlar. Mana Rustamjon, aytgan adresga keldi, mana opa bilan uchrashdi, mana qo'liga berdim. Ayting opa. Rahmat Rustamjon. Keldi, aytganimiz, olib keldi bir aka. Rahmat katta, iloyim umringlar uzoq bo'lsin. Bundan-da pulinglar ko'payib, bizga qilgan yaxshiliklar ming bo'lsin. Xudodan yaxshilik katta bo'lsin. Rahmat katta. Amin. Bitta duo qiling. Ilohimiy, shu bizga qilgan ehsonlaringni Alloh dargohida qabul qilsin. Bizga birni bersinglar, sizlarga mingni bersin. Shu Rustam akani ham ishlari ilgari olsin. Shu hammaga qilgan yordamini Allohim ming barobar bersin. Sizga ham ishlaringizga rivoj. Ilohim shu bizga qilgan ehsonlaringiz bu dunyoda sizga soyabon bo'lsin. Ilohim, koronaviruslar yo'qolsin. Yo'qolsin. Bo'pti, mayli. Ehtiyot qilinglar o'zlaringizni. Bo'pti, mayli. Omon bo'linglar. Mana Rustam akajon aytgan adresga ham kelib, berib, duolarini olib, mana boryapmiz bu yerga endi sizda. Haqiqatdan ham qiynalib qolgan ekan. Yosh balasi bor ekan, yana uni ustiga homilador ekan. Bildik hammasini. Xullas qalon kuch birlikda olg'a. Mana shunaqangi akukalarimiz juda ham ko'p. Har birtasini qo'ysam video cho'zilib ketadi. Yana bir narsa aytib o'tmoqchiman. Hozirgi kunda YouTube'ga chiqormay, juda ko'pchilikka yordam qilinyapti. Chunki juda ham ko'p onaxonlar İltimos şu videomni qo'ymang degan joyiga shunchaki kartalariga pul tashlab berilyapti. Demak, bu video rolikda do'stlar 20 ga yaqin yurtdoshlarimizning video roligini qo'yamiz. Qo'limizdan kelguncha o'zimiz ham yordam qilamiz va har birining telefon nomerini qo'ymoqchiman. Chunki Rossiyani juda ham ko'p shaharlardan telefon qilishyapti, yordam so'rab odamlar. Eng birinchi do'stlar ayollarga, yosh bolasi bor ayollarga yordam qilinyapti. Ko'p yigitlarimiz ham xafa bo'lib qolishdi. Mana nima uchun bizga yordam qilmayapsiz deb. Juda ham ko'p insonlar hozir ishsiz qolganligi uchun pullari yo'q. Birinchi shu ayollarga, yosh bolalarga yordam qilsak, keyin xudo xohlasa yigitlarga ham yordam qilamiz do'stlar. Demak, video roliklarni qo'yib bermoqchiman do'stlar hozir. Hammasini ko'ringlar, iltimos e'tiborliroq bo'lib, faqat bitta odamga emas, shu masalan 1000 rubl yordam qilmoqchi bo'lsanglar, ana shu 10 ta odamga 100 rubldan tashlab berasizlarmi? Iloji bo'lsa, mana shu 20 ta odamga do'stlar, qo'ldan kelguncha mana shu hammasiga taqsimlab tashlab bersanglar, telefonda gaplashib, bu yaxshiroq bo'lardi. Biz ham qo'limizdan kelguncha pul o'tkazib beramiz. Bu narsani do'stlar, bunaqangi yordamlarni ko'proq qilaylik. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Endi esa video roliklarni ko'ramiz do'stlar. Mana 6 oylik qizim, kichkina, ishlolmay uyga o'tiribmiz, qiynalib. Ikkinchi turmush men ham. Shuning uchun ham qiynalib qoldik. Yo'lda ham yopa uyga ketaylik desam, assalomu alaykum. Sizlarga yordam berasizlar deb eshitdim. Agar nima bo'lsa, menga ham yordam berishlaringizni so'rardim. Koronavirus tufayli 27 mart kunidan buyon men ishsizman. Uyga o'tiribman. Ish izlab topa olmayapman.
Xaltura bo'lsa ham ishlar edim. Patentim, kvartiram, pitaniyam o'shalar kelib turibdi. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum Rustam aka. Siz yaxshimi? Mana 10 oylik qo'limda balacham bor, 5 oylik qornimda homiladorman. Jiddiy sharoitimiz og'irroq, qiynalib qoldik. O'zbekistonga ham keta olmay qoldik. Ketsak ham uyimiz yo'qdir O'zbekistonda. Necha yildan birinchi yetta biz xo'jayinim bilan o'zimizdan ro'zg'ordan ortmaydi. O'zbekistonda tog'amiz uylarda turamiz. İloji bo'lsa shu yordam qilsalaring. Produktlarga jiddiy qiynalib qoldik. Oldindan rahmat. Mana shu gaplaringizdan aka. İltimos, yordam berishlaringni iltimos qilar edim. Shunday ketganimcha bro og'rig'imni sal yengil qiladigan nimalardan yordam bering iltimos sizdan. Hozir bu paytda men yordam so'raganimni o'zim ham bilyapman. Juda qiyin hozirgi ahvolda. Hamma yoqlar garantiyin, hamma yoqlar bekigan. Tushunyapman. Iltimos. Endi yordamlaringni ayamanglar, iltimos qilaman. Menga yordam beringlar. Degan ma'noda shu video qilib jo'natdim sizga Rustam aka, iltimos sizdan. Kulak yengillashsa qaytaraman. Assalomu alaykum Rustam aka, yaxshimisiz? Mana biz necha kundan buyon pulsiz o'tiribmiz. Erim O'zbekistonga ketgan, o'zim Xorazmdanman. Bitta o'g'lim bor, 1 yashar. Hech narsaga pulimiz qolmagan. Produktini ham prosrochniy narsalardan olib amallab o'tiribmiz. Agar qo'lingizdan kelsa yordam bering. Assalomu alaykum. Musofir yurtda yurgan yurtdoshlar. Mana bu qizimizning ismi Diyoraxon. Tug'ilganiga endi mana 17-chi chisla kelsa 17 aprelda 2 oylik bo'ladi. Bu qizimiz pechinni kista bilan tug'ilgan. Birinchi operatsiyasi banisada bo'lib o'tdi. Mini operatsiya deb birinchi operatsiyasini banisada qildirishdi. Endi shu ikkinchi katta operatsiyasi qoldi. Pechindagi kistani olib tashlash kerak ekan. Shunga sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Bular menga shu kvartirant bo'ladi. Aziz yurtdoshlar, qo'linglardan kelgancha shu qizchaga yordam beringlar. Mana bu mana Karim va Nilufarxon tug'ilgan payti bolani onasini roddomdagi vipiskalari mana. Mana bu mana yana bitta qog'ozlari. Shu telefon nomerlarga telefon qilib aniqlab olishinglar ham mumkin. 2 kun oldin borib banisadan vipis qilgandan keyin analizlarni topshirib keldik. Shu operatsiya qildirish qoldi xolos. Operatsiyasini shu sal kuchga to'lganda shu 3 oyligidan keyin qilishadi ekan. Вот у нас четверо детей. Еще хотела бы сказать, что вот в связи с коронавирусом мне не хватает денежных средств на побелку. Также мне не хватает, у меня машинка сломалась, автомат. Вот. И мама больная. Ой.
питанием нам тоже бывает не хватает. Иногда бывает вот так. Ассаламу алейкум, Рустамжан. Яхшимсиз, яхшиюрбсизми? Укажем, мана мин Казахстан, Алматы, шахрыда мен. Аз карантин түфәйләнешінің ахвалға түшіп қалдым. Квартираларымыздан қарыз болып кеттік. Продуктымызам жоқ. Дорыларымам түгеп қалды мені. Аяғым көсіке деген дорыларымам қамады. Екі күні, үш күні скорый шақырамын мен. Қабыл қымайды. Давлением ашып кетеді. Өзбекстан фуқарасы болғаным үшін ташлап кетеді мені. Здравствуйте, меня зовут Мукаддам, гражданин узбек. В данное время я сижу в квартире, без работы. Платить патент, деньги нету. Пожалуйста, спасибо большое. Салам алейкум, Рустам ака. Aka, men kvartirada turar edim. Kvartiraga pulini berolmaganim sababli meni haydab chiqarib yuborishdi kvartiradan. Iltimos aka, yordam berishingizni so'rayman. O'zgina qiynalib qoldim aka. Mana hozir bir xotin uyidan joy berdi. Hozir mana yeyishga ham ishtimam yo'q aka. Men bir o'zim kelganman bu yerga, bir o'zim qiynalyapman aka. Hozir hech yerda ish yo'q aka. Mana oxirgi nonim ham shu qoldi aka. İltimos yordam berishingizni so'rayman aka. Rustam aka, mana yotibman aka. Pulim ham oz qoldi. 20-sigacha, maygacha chidolmasam kerak aka. İltimos yordam qiling. Yoshim 50-likda bo'lyapti. Agar yosh bo'lganimda mayli edi. Menga farqi yo'q edi. İltimos. Qo'lingizdan kelsa zimmiy ekansi yordam qiling. Mana ko'rdaman. Avvalo bor assalomu alaykum. Hammaga Rustam aka yaxshimisiz? Mana ko'rib turibsiz ahvolimizni. Surikani ichida yashaymiz. O'zim bir haftadan beri turolganim yo'q. Belim og'rib ketibdi. Belim og'riganidan turolganim yo'q. Agar iloji bo'lsa yordam beringizlar. Assalomu alaykum, Rustam aka. Yaxshimisiz? Qaysi yashash joyimiz shu. Kuxniya bu. Mana xaladnik. Ashxandigimiz. Bu yerda yotoqxonasi bor. Bu xonada yotardik, bu xonani bo'shatdik, bo'shatinglar dedi. Mana narsalarni yig'ib qo'ydik bu yerga. Palastalarni, nimalarni. Mana bu yerga narsalarni to'plab qo'ydik. Mana shunaqa shu ustamaga. Bu xona bo'lishmadi, bo'shatib qo'ydik. Keyin kechqurun chiqib ketasizlar dedi. Endi qayerga boramiz bilmadim. Mana shu yerda. Xona ham normal xona emas. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, yordam bersangiz mana pitaniya qolmagan yetishga. Mana qo'shni yordam bersangiz aziz yurtdoshlar, ishga yo'l nechukni mana. Yaxshiki bo'lsam o'zimni qilgan, mana qolmagan. Yordam bersangiz mana yo'g'on qolmagan shu narsa yetishga narsa shu yordam bersangizlar, shuni o'zgina bo'lsa ham qo'llaringizdan kelsa. Shunga sizdan aziz iltimos qilib ko'rardim yordam bersangiz o'zingizga. O'rnidan yotib. Yordam bersangiz akajonim iltimos sizlardan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Men ismim Bunyodbek. Rossiyaga kelganimga hech qancha bo'lmadi, 1.5 oy bo'ldi. Shu xudo bergan dard ekan. Kasal bo'lib yotib qoldim. Agar iloji bo'lsa yordam qilolsanglar misolchilikdan bir-birimizga yordam qo'lini cho'zaylik. Yordam qilinglar, do'stlar, akalar, birodarlar. Alloh taolo sabr bersin, madad bersin.